Payg'ambarlar kim? Allohning qizi. Qur'onda nechta payg'ambar ismi zikr qilingan? 25. Mashalloh, Umar. Ha? Qur'onda ismi eng ko'p zikr qilingan payg'ambar qaysi? Musa alayhissalom. Mashalloh. Qaysi payg'ambar birinchi inson va birinchi payg'ambar? Odam alayhissalom. Mana Odam alayhissalom. Endi kameraga qara. Umar qaysi payg'ambar Alloh do'sti deb atalgan? Ibrohim alayhissalom. Mashalloh. Umar, mamiga qara. Qaysi payg'ambar hayvonlar bilan gaplasha olgan? Sulaymon alayhissalom. Qaysi payg'ambar katta kema qurgan? Nuh alayhissalom. Qaysi payg'ambar hali o'lmagan? Isa alayhissalom. Umar qaysi payg'ambar kit qornida 3 kun qolib ketgan? Yunus alayhissalom. Umar qaysi payg'ambar dengizda ikkiga bo'lgan? Musa alayhissalom. Qaysi payg'ambar Oy momoni ikkiga bo'lgan? Mun Ha. Muhammad alayhissalom. Umar Ha? qaysi payg'ambar aka ukalar quduqqa tashagan? Yusuf alayhissalom. Qaysi payg'ambar Kabani qurgan? Ibrohim alayhissalom. Umar qaysi payg'ambar Fir'avn bilan urushgan? Musa alayhissalom. Ibad. Umar qaysi payg'ambar insonlar olovga tashagan? Ibrohim alayhissalom. Mashalloh. Shu kabi kartochkalar sotuvda bor.